Assalomu alaykum, azizlar. Tongi kunimiz muborak bo'lsin deb biz, nasib bo'lsa, mana tong ottirdik. Birinchi kunimiz, ikkinchi kunimiz o'ta boshladi. Endi biza shoshilmasdan mana Registonga yuraveryapmiz. Xudo yetqazsa, mana shu katta Ekarisda hammamiz konsert dasturlarimizni qo'yib, Xudo yetqazsa, yana kechki konsertlarimizni o'tkazib, uyimizga hammamiz sog' salomat qaytamiz. Mana bu yerda Oqdaryo tumani, Kattaqo'rg'on tumani, yana bitta tuman bor, Paxtachi tumani. Mana shu hammamiz mana shu birlikda bitta Ekarisda bo'lishib, endi Registonga qarab yo'l oldik, azizlar. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Mana bu yerda onaxonlarimiz ham o'tirishibdi. Xudo yetkazsa. Farog'at opa, bitta qaraveringlar, Nozim opa. Mana onaxonlarimiz hammasi birlikda, Xudo yetkazsa, Registonga borib, konsertlarimizni qo'yib, eson omon o'zimizni manzilga sog' salomat qaytamiz. Mana chiroyli onaxonlar, qo'llar ko'tarib qo'ydi. Mana onaxonlar, mana chiroylikkina hammasini olyapman. Onaxonlar, mana yoshlari ulug' onaxonlarim hammasi shu yerda. Paxtachi tumani, Kattaqo'rg'on tuman hamda Oqdaryo tumanlari ishtirokida konsert dasturlarimizni o'tkazib kelyapmiz. Hammaga sog'lik, salomatlik, omonlik tilayman. Keyingilarni yana nasib etsa davom ettira boshlaymiz. Kattaqo'rg'on, Oqdaryo, birdammiz. Nasib. Hammaga sog'lik, omonlik.